Uyg'onish yo'lini tanlaganlarga pul paqa berilmay turibdimi, kimgadir berilmayaptimi, demak bilingki, bu pul kelsa, sizda qandaydir jarayon ko'tarilib ketadi. Yo siz o'yinlarga kirib ketasiz, yoki keraksiz biznes boshlab yuborasiz, keraksiz narsalarga sarflashni boshlaysiz, boshqalar programmasiga aralashni boshlaysiz, boshqalarga yordam berishni boshlaysiz. Yana nimadirlardi. Yo ishonchim berilmay turadi. Uyg'onishda ishonchsizlik uyg'onishning simptomatikasini bittasi. Ishonchsizlik ko'tarilyaptimi? Bilingki, uyg'onish ketyapti. Ikkilanish ko'tarilyaptimi? Bilingki, uyg'onish boshlandi yoki uyg'onish yo'lidasiz, ichidasiz. Jarayoningiz o'ta chuqur paytda buni his qilasiz chunki. Hamma narsadan ko'nglingiz qachon qolib ketadi? Jarayon chuqur paytda. Demek shu qadar mushtini ishlayapsiz. Bunaqa ishdan keyin bu obestreni tabiiy bo'ladi, bu obestreni juda o'rnida.